aziz bayramımız, Mustaqillik bayramından çin yüreğimden tebrikliyim. Tabrik uchun so'z navbatini mahallamiz faoli Sabir Fusol akaga beramiz. Mana shunday bayramlar yerimizda juda ko'p bo'lsin. Ammo shunday vaqtda sotmayman. Ne bugün bizim Beruniy mahallamızda O'zbekistonim Jonajon mangu bo'l omon shiori ostida mustaqilligimizning 28 yilligiga bag'ishlangan shunday bayram dasturi o'tkazmoqdamiz. O'zbekistonimizning mustaqilligi abadiy bo'lsin. O'zbekiston xalqini, Amdaryo xalqini yaqinlashib kelayotgan shu mustaqilligimizning 28 yilligi bilan chin qalbimizdan tabriklab qolamiz.